She'r shoir Habibiyga atalgan. Ko'rdim bog'ning o'rtasida savlat to'kib turib tabiiy. Topmayman birovning lolazorini paykalini. O'xshatkim yo'q o'zgalarning yozgan satriga. Tosh otkim yo'q olamdan o'tganlarning qabriga. Yetarman do'st dushmanning qadriga. Shu yurtni kuylab o'tkim. Bor haqiqatni ishonib yozaman she'rlar satriga. Bitta non yesam halol topgan pulimga. Pul bo'lmasman senga deb. Rizqim berar Alloh har bir yashagan kunimga. Loyga tosh otmasman meni ham bulg'ar deb. Rahbarlar meni to'g'atmas oldin kimsan deb. Mozorlarda yotarlar hatto avliyo allomalar. Ular oldida biz kimmiz? Olamdan o'tsak jimmiz. Boshga ko'tarib olamni g'avg'olar qilamiz. Ko'p odamlar yig'ilib olib har xil savdolar qilamiz. Alloh oldida bir zarra ham ermasmiz. O'ziga shukr qilib bergan noz ne'matlariga shukr. Bu axir to'g'rilikka sho'xlik me'yor. Bular bo'lmasga qilamizlar qiyos yo'q. Ko'hna dunyo, keng dunyo, boy kambag'alga teng dunyo. Bu o'zi nima qilding Alloh uchun? Ro'zalar tutdingmi? Qadr kechasini kutdingmi? Dunyo qilib uni sevamiz, hali buni so'raymiz. Alloh so'rasa yomon so'rar. To'g'atmasang do'zaxga do'mbiralar bo'larsan. Banda faqat Allohdan so'ra.